Biz aynı paytda Qirg'iziston Respublikası bilan chegaradosh hudud bo'lgan Uchqo'rg'on tumanidagi yog'du mahalla fuqarolar yig'ini hududiga qarashli ekin maydonlardamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ishlar qizg'in davom etmoqda. Ushbu hudud bir necha yillar avval ham toshloq va tashlandiq holatda bo'lib, dehqonning yer bilan tillashishi tufayli mana bunday ekin maydonlariga aylangan. Yana bir e'tiborli jihati esa bobo dehqonimiz qishning ayozli kunlarida barchamizni lol qoldirgan Norin daryosiga sho'ng'igan Murodjon ota Qosimov bo'ladilar. Yana bir yangilik esa bugun ularning issiqxonalarida ilk qulupnaylar pishib yetildi. 70 yoshni qoralagan Murodjon ota asli Farg'onaning Oltarig'idan. Shu bois ham dehqonchilikning hadisini olgan. Buni biz 3,5 gektarlik ekinzorning yashnab turganidan bilsak ham bo'ladi. Qulupnay yetishtirishning o'ziga xos texnologiyasini yaratgan mirishkor yil bo'yi aholini ushbu rezavorga bo'lgan ehtiyojini qondirib keladi. Shu bilan birga ko'chachilikdan ham yaxshigina daromad topadi. Ko'chat shunday qilganmizki, 25 avgustdan keyin ekiladigan ko'chatlarni mana shuni o'rab turib, mana bu hozir ko'rib turgan narsalaringiz o'ralgani ko'chatlarni oldinga surish uchun qilingan narsa bu. Tajriba maydoni qilganmiz, bu mana buni hosilini o'tgan yili ko'rdik. Mana hozir shunday bo'lganki, iyun oyining 15-sidan bizning ko'chatlar tayyor bo'ladi. Biz hozir qilgan ishimiz mana pastki 2 sot qilganmiz, o'sha bu qishi mana fevral, yanvar oyida pishdi bu narsalar. Buni siri nimadaligi, mana birinchidan mana u kanalni bo'yida o'tganda mana qattiq ma sovuqlardan saqlaydi. Kesadi sovuq deb. Undan keyingisi mana bo'yi pastligi, issiq ozgina 5 minut oftobga tushgan. Keyin o'sha tomonga men moslaganmanki, mana hozir quyosh bularga ham tushadi. Lekin ana shu tomonga tushganda quyoshni ham gorizontal, vertikal holatlarini moslaganmiz. Samaradorligi yaxshi, mana ulardan ko'ra u yaxshi. Mehnatni ham qilganda chiroylik o'ylab, oqibatini o'ylash. Masalan, kapillar qilib turib qilsangiz, doridan yutasiz, o't chiqavermaydi. Uning ichiga 6 sotikka 60 sotikini joylasangiz, o'sha 6 sotikni siz 6 sotikni istgan bo'lasiz. Ana arzon tomoni bor buni. Keyin hali biz qilgan usulda bo'lganda qulpinoylar yerga tegib chirishlar bo'lmaydi. Maqsadim shu qulpinoychilikni takomillashtirib turib, xalqimizga farovon yashashligiga ozgina bo'lsa ham hissamni qo'shsa savob ham bo'ladi. Issiqxona qurishning oson va kamxarj usulini tanlagan dehqonning vaqtdan ham yutayotganini muddatidan avval pishib yetilgan hosildan ko'rish mumkin. Bu esa raqobatbardosh bozorda munosib o'rin egallash hamda mumaygina daromad topish degani. Keksalik yashtini surib rohat farohatda yashashdan ko'ra tinimsiz mehnat qilib undan zavq olayotgan otaxon asalarichilik, barandachilik, baliqchilikni ham yo'lga qo'yib oila a'zolarini ta'minlamoqda. Qulpnay yetishtirish bo'yicha o'ziga xos mahorat maktabi yaratgan mirishkor bu boradagi tajribalarini shu qishloqdagilarga ham o'rgatib, xolis niyatda ularning bandligiga ko'maklashmoqchiligi e'tiborga sazovordir. Murodjon otani yana bir asosiy xususiyatlaridan biri bir mana shunday chekka, chegara joyiga kelib, mana tashlandiq, toshloq joylarni kelib o'zi obod qildi. Mana suv chiqmaydi, o'zi suv olib chiqdi bu yerga. Har yili mana shu agrotexnikasini ustida ishlaydi. Bu odam faqat mehnat qilmaydi, ilmiy yo'l bilan ham yondashadi. Mana shuni hozir mana bordik, guvohi bo'ldik. Bir joyda o'zida 4 xil qulpinoy bor. Qulpinoyni ham eng oliy navi, haligi kasallikka chidamli navi, chiroyli navi, eksport bob navini yetishtiradi. Murodjon akani eng nima tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha aholini kambag'allikdan qisqartirish bo'yicha bir ajoyib loyihalari bor. Ya'ni mana shu Yog'dov mahallasida bir 500 ta xonadon bo'lsa, bu yerdagi xonadonlar aksariyat 30 sotik, 20 sotik, eng kichkinasi 10 sotikda. Bu yerda samarali foydalanish biroz kamroq. Mana daryoni boshi bo'lgan uchun bu yerda suv muammo emas, yeri unumdor, lekin foydalanish samarasi kamroq. Murodjon ota shuni ko'rib turib, o'zi mana shunday toshloq yerda yaratganligi uchun bu xonadonlarni ko'rib hali g'ayrati jo'shib ketyapti-da. Hozir har bir xonadonga deyapti, buyulcha 10 ta, yana yilga 20 ta har bir xonadonga kirib, hech bo'lmasa 2 sotikdan qulpinoy qilib, ularni daromadga kirgizib, ularni shu qulpinoyga bo'lgan muhabbatini, dehqonchilikka bo'lgan muhabbatini oshirmoqchiman, orttirmoqchiman deb shuni ustida ish olib boryapti. Butun bir qishloqni bir qulpinoy drayveri qilmoqchiman deyapti. Toshloq yerga ishlov berib, yerdan halol rizq undirayotgan Murodjon ota qulupnay yetishtirish bo'yicha olib borayotgan ilmiy izlar ishlarini davom ettirmoqda. Bu esa kelgusida shu yo'nalishdagi ishlar ko'lamini yanada kengaytirishga xizmat qiladi.